Faqat стойка deb turib chiqilgandi jangda. Мужик bo'lib turib gapirilgandi. Assalomu alaykum, O'zbekiston ahli. Mana bu video murojaatim Rahmonga. Internetga chiqib olib, ukam unaqa, ukam bunaqa, sport sohasiga чтобы sandaqa мусор lar aralashmasa ham mayli, chunki faqat O'zbekiston obro'sini to'kishdan boshqa hech narsaga yaramaysan. Rahmonli Murodxon To'rayev bo'lganda bunaqa masxaravozlik, boshqa narsalar umuman bo'lmasdi sport sohasida. Mana u o'zingni ukam biladi, u biladi, bu biladi deganing o'zidan kichkina bolaga bir shapaloq ham urgani yo'q, o'zing ko'rding. Man кулачка da urishaman, u qilaman, bu qilaman. Ringga chiqdimi, qafas ichiga kirdimi, любой xohlaganini qilib uradi. Yutdi, omadini bersin, молодец. Faqat mana shu sport sohasini salla yig'ishtirib, вообще yo'qib ketsang ham zo'r bo'lardi, чтобы O'zbekistonni bayrog'ini ko'taradigan sportsmenlar bor. Настоящий sportsmenlar спокойно bo'ladi, o'zidan ilma bolalarni yasab olmaydi.